Nima uchun ayrim homiladorlarda 40 haftada ham dard kelmasligi mumkin va buning eng yomon asoratlari qanday? Birinchi navbatda har bir ayolning organizmi turlicha bo'ladi va tabiiy holatda 40 haftadan ortib 41-42 haftagacha dard kelmasligi bu fiziologik normal holat bo'lishi mumkin. Ayrim homiladorlarda esa gormonal fonning nomutanosiblik yuzaga keladi va natijada dard chaqiruvchi oksitotsin hamda prostaglandin gormonlari yetishmovchiligi yuzaga keladi. Ayrim homiladorlarda tug'ruqqa bachadon bo'ynining tayyor emasligi. Odatda dard kelishi uchun bachadon bo'yni qisqaradi, kengayadi hamda yumshashi kerak bo'ladi. Lekin aynan yuqorida sanab o'tgan gormonlarning yetishmovchiligi natijada bachadon bo'yni tug'ruqqa tayyor bo'lmaydi. Homilador ayoldagi aynan asabiylik va stress yuqorida sanab o'tgan o'zgarishlarni, ya'ni gormonlar yetishmovchiligini yuzaga keltiradi. Homiladorlikning aynan 3-trimestrda tug'ruqqa yaqin davrlarda homilador ayolga alohida e'tibor va mehr berish atrofdagilarning zimmasiga tushadi. Mana shundagina ayol organizmi tug'ruqqa to'liq tayyor bo'ladi va tug'ruq ham o'z vaqtida chiroyli kechadi. Eslatib o'tamiz, agar tug'ruq 41 haftadan cho'zilishni boshlasa, albatta darhol shifokorga murojaat qilishingiz lozim. Chunki kechikkan tug'ruq natijasida homila xavf ostida bo'ladi. O'z navbatida eng og'ir asoratlardan bo'lgan o'tkir kislorod yetishmovchiligi, platsenta ya'ni yo'ldoshning qarib ketishi, homilani ona qorinchasida dimiqib qolishi va hattoki ayrim holatlarda homila ona qornida nobud bo'lishigacha bo'lgan og'ir asoratlar yuzaga kelishi mumkin. Shunday ekan, go'zal homiladorlarim, o'z vaqtida chiroyli tug'ruq o'tishini xohlasangiz, homiladorlikning oxirgi trimestrlarida asabingizni asrang.